Assalomu alaykum hammaga. Bizda yangi devor mebel Andijon Buloqboshiga kelganmiz. Sekin ko'rsatib boraveramiz. Devor mebelimizni korpusi tayyor bo'ldi. Eng chekka turma bo'ldi. Ikkita polkali joyimiz. Yana bu tarafimiz garderob bo'lyapti, kattagina. Tayyor bo'ldi, ko'rsatib boraveramiz. Devor mebelimiz tayyor bo'ldi. Dub ankor laminat matrisdan qildik. Uy remontdan oldin keldik. Mana shunga qarab turib remontlari qilishadi. Xo'p, chekkada turma bo'ldi. Ikkita tokchamiz polkalik. Oshun-moshular vakuum. Xo'p, tarafda kattagina garderob bo'ldi. Bemalol bu kelin kuyov xonasi, kelin kuyovga bemalol yetadigan darajada garderob bo'ldi. Xo'p, Andijon viloyati Buloqboshi tumani Shirmonbuloqqa kelganmiz. Xo'p, 8.200.000 so'mga mana shu holatda qimmat variantda tayyorlab berdik. Razmerimiz 4.90 ga 2.60 atrofida.